erkek shunaqa bo'lmaydi. Sen bitti o'zing kelgan, duxing yetarim bitti o'zing. Yoraman men seni. Sani mashinangga kelsan bir o'zing kela olasanmi? Bir o'zing, bir bitti o'zing. Assalomu alaykum Uzcombat kanali kuzatuvchilari. Mening ismim Ozodbek, anchadan beri sport kanalini yurgizib boraman. Hozir mana Amirxon Talk Show ustidan yetib keldim. Bu yerda Humoyimni Odilxonim urushib ketdi. Shu nima sababdan urush boshlandi, nima sababdan tugadi, nimadan janjal bo'ldi? O'shani sizlar yozib batafsil video davomida ko'rib-ko'rib oxirigacha ko'rsanglar, videoni tushunib borasizlar. Hozir sizlarga videoni boshlayman. Iltimos, videoni oxirigacha ko'ringlar. O'zingizlar nima sababdan urush janjali bo'ldi? Mana shuni oxirigacha tushunib borasizlar. İloji boricha kanalimizni kuzatib boringlar do'stlar. Sizlarga batafsil nimadan janjal bo'ldi, nimadan janjal boshlandi, hammasini tushuntirib boramiz. Qani tayyor bo'lsanglar, mana videoni boshladik. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Agar mabodo O'zbek bilan jang qilishga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, Qo'qonlik Humoyun To'xtamurodov bilan jang qilish istagan bo'lardi. Ya'ni qaysi ma'noda? U ham o'zbek, akam Mirzo bo'ladi. O'zbek bitta bayroq ostida jang qilamiz. Lekin bu shunchaki niyat, shunchaki mabodo bir kun kelib o'zbek bilan jang qilishga to'g'ri kelib qoladigan vaziyat. Agar u narsa chempionlik kamari uchun bo'ladigan bo'lsa, xuddi mana Bobur Qurbonov va Shohasan Mirzamatov o'rtasidagi jarayonni o'zi, xuddi o'zi bir kun kelib qachondir shaxsiy adovatim yo'q insonga salomatligimiz bor, yo'q emas. Faqatgina shu inson bilan jang qilgan bo'lardim. Humoyun To'xtamurodov bilan. Shunaqa. Lekin xavfli sportchi. Mana xavfli. O'zi bu jang haqida o'zi bilan gaplashib ko'rmaganmisizlar? Yo'q. Bu narsani ko'rib turib, balki u inson nizmaganday qular, boshqa qilar. Bu taklifmi o'zi yo vizibmi yo shunchaki? Yo, shunchaki ichimdagi narsa. Men hozirgi jarayonimda u insonning darajasidaman deya olmayman. Biz endi chiqib kelayotgan sportchilar. Bu qandaydir unga qo'pol qilib aytganda qichiq tashab qo'yish emas. Shunchaki siz savol berdingiz, O'zbekistonda VSizda jang qilgan bo'larmidingiz deganda, misol uchun o'sha Humoyun To'xtamurodov bilan vaqt kelib, qachondir, balki 5 yildir, balki 3 yildir o'zimizni o'sha turnir juda ham bir chempionlik kamari uchun ketadigan jarayonda bo'y bo'lishi mumkin. Menga juda ko'pchilik Odilxon Komolovning videosini Farhod akaga bergan intervyusini tashlab, unga atvet qiling, unaqa debdi, bunaqa debdi deb videolarda tashlayapti. Menga u balani hech qanaqa interesni tarafi yo'q. Sportchi sifatida O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib turganligingiz uchun hurmat qilaman, boshqa hech nima emas. Ukam, senga bitta akali maslahatim bor. Treningovkani yaxshilab qilib, xalqdan duosini olib, qadamingni sobit qilavergin ukajon. Unaqa unga vizib tashlab, xolmonotikiga bittasi tashlaydi, unga bittasi tashlaydi. Hammamiz O'zbekiston bayrog'ini birdaniga ko'tarsak, keyin ko'tariladi. Hech qachon unaqa men uni bir raundda tugataman, uni ikkinchi raundda unaqa qilaman. Agar Alloh xolamasa, jang kuningga yetib olmaysan, sog'lig'ingni olib qo'ysa, sen ham, men ham, boshqasi ham. Menga unaqa trishtoy, prishtoy, unaqa face to face jang to'dasuda qilmay ko'jon. Men trishtoy qilsam, ko'tara olmaysan, oxirigacha bormaydi shu narsa. Yo'q. Kelajakda qachon? Mana Bobur Qurbonov, Shohasan akalarda qabul bo'lganda-qa. Misol uchun mendan yoshingiz ancha katta. Keyinchalik sal trenirovkaga o'tadigan yaxshi. Okay. So'ra. Okay. Kelaman. Hammamizda ham akalar bor. Prosta o'zim o'zim. Lekin akalaringni qo'shib qo'yasiz. Mana yoshingiz. Qara, mana telefon o'chiring, kameraga olib o'tdim. Okay, mana bu. Maqsad kameraga tushyotdim. Okay. Orqangizda kamera bo'lmagan. Maqsad jangmi, piyarmi? Bitta savol berib o'tdi.
bitta savolimga javob ber. Maqsad jangmi bu yer? Kelajakda jang. O'sha yerda jarayonda aytdim. Kelajakda nima? Kelajakda urushaman dedim. Kelajakda niyat qilaman aka dedim. Mana shunaqa, mana shunaqa deb to'g'risini aytdim. Kelajakda ha, Bobur Qurbonov bilan Shoqa Sayin akaning vaziyati qanaqa bu? Ha, qo'y, Bobur Mobir chiq, urushgan bo'lsa. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Hozir Amirxon Umarov shousiga keldik, shu turtirdik. Ko'rsatuvdan keyin hozir tashqarida Humoyat To'xtamurodov bilan Farhod akani oldida gaplashyapmiz. Nima maqsad, jangmi yo umi? Umi gaplashib turganda tashlayotdik, yonda esimiz Britaniya bitib kepinib, ha, chiq. Erkak kishichi Qo'qonliklar mushukda, erkak kishichi 5-6 ta bo'lib turib bitta chiqmaydi. Men o'zim sendan necha yosh kichkinaman? Qilgan ishing to'g'rimi? Sen piyar uchun qo'yasan shu narsani. Piyar uchun hammasini oldida tashlaganda bunaqa turdan turibmiz, gaplashamiz. Bu narsa kelyap, tashab qolish to'g'rimi hozir? Endi men kichkinaman undan. Bu haqida yomon gapirganing bor edi. O'shaning uchun sen distansiyaga chiqib ketganing. Yomon gapirganim yo'qmi? Chiroyli uchun turdim. Men xalq oldida aytsam bo'lar, ha, videoni yoqib tursam. Sani mashinangga tezsan bir o'zing kela olasanmi? Bir o'zing, bitta o'zing. Bitta o'zing kela olasan. La tiber bo'l. Bitta o'zing. Ha, olmaydi-ku. Yaxshi bo'ldi. Ey, odam. Ey, odam. Bo'ldi. Ovozingni o'chir. Olmaylari, bo'ldi.